nimaga ko'rinmas nuqta mavjud. Barchamiz hamma narsani ko'ramiz deb o'ylaymiz, ammo aslida bizning ko'zlarimiz nurni sezmaydigan ko'rinmas dog'larga ega. Ko'z dog'lari har bir odamda ko'zining turli joylarida uchraydi. Quyidagi rasmga qarang. O'ng ko'zingizni yuming va chap ko'zingiz bilan o'ng tomondagi xochga qarang. Asta-sekin yaqinlashing. Rasmning chap tarafidagi xoch esa qachondir yo'qoladi. Aynan shu narsa ko'rinmas nuqta deb nomlanadi.